Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar Barakot o'z kanalidasizlar, sizlar bilan har doimgidek tilab oldi. Do'stlar, bugungi videoyimiz Farg'onada sotilayotgan mashinalardan bo'ladi. Bitta arzon, bitta qimmat qilib, xudo xohlasa sizlarga ma'qul keladiganlarini yig'ib olganman. Sizlar yoqsa albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab bersizlar, do'stlar. Bugun kechga xudo xohlasa kanalimizda video chiqadi, biznesga oid. Bunu o'tkazib olmaslik uchun kanalga obuna olup, qo'ng'iroq tugmasini bosib bersanglar, o'tkazib olmaysizlar sizlar. Biz uzoq yaqindan kuzatayotgan, o'sha musofirda ishlayotgan, o'g'il uylayman, qiz chiqaraman, uy solaman, mashina olaman deb ketgan obunachilarimizga o'zimni alohida minnatdorchiligimni bildiraman do'stlar. Karantinlar tugab, eson-omon o'zlarining vatanlariga kelib olishlarini Allohdan so'rab qolaman azizlar. Qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umidda video roligimizni boshlaymiz do'stlar. Azizlar, mana bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, xo'p, birinchi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiya bo'yicha 2 arzon Gentra so'raganlar uchun bu albatta, lekin sarflari qilib bergan arzonligining sababi shundaki 30% kraskasi bor. Avtomashina benzinda berilyapti, yurgani 114 ming km masofa bosib o'tgan. Narxi 7100 dollar narx so'ralyapti. Kamini egalar bilan talashib tortishib olishlari mumkin, bozorlashib degandek. Alloh bozorlaringni bersin, salomat bo'linglar. Keyingi avtomashinamiz Spark avtomashinasi, bu ham pozitsiya bo'yicha 2. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani 100 ming km yurgan ekan avtomashina benzinda berilyapti. Kraskalar haqida ma'lumot yo'q, mashina holati yaxshi degan ta'rif beriladi. Shohlari bor, tashqi ko'rinishlari ancha chiroyli, xudo xohlasa mashinani. Narxi 5800 dollar narxi aytilyapti. Kamini egalari bilan bog'lanib ko'rishlaring mumkin azizlar. Undan keyingi mashinamiz Gentra'ning qorasini yaxshi ko'radiganlar uchun, Gentra'ning qorasiga maza qilaman deganlar uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan, 110 ming km yurgan avtomashina. Tashqi ko'rinishlari chiroyli, mana Mers faralari qo'yilgan orqalariga, stop faralari, zakat diskalari o'ziniki, birinchi pozitsiya avtomashina. Xo'p, narxi 9500 dollar. Imkon qadar hamyon bo'prog'idan topishga harakat qildim azizlar. Narx 9500 dollar, qorasi chiroyli, to'g'risi o'zimga ham joy yoqadi. Ajoyib mashina deydi. Xo'p, keyingi avtomashinamiz, keyingisi 2019-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi pozitsiyadagi 35 ming yurgan, gaz o'rnatilmagan Cobalt avtomashinasi. Mashina starali, chiroyli mashina, oldi ko'rinishidan bir dona bitta rasm bor ekan o'zi. Ko'rishlari mumkin. Holati yaxshi, yomon emas, 35 ming yurgan, rosan mineriyon mashina, narxi 9500 dollar narx so'ralyapti deganizlar. Boshqa ma'lumot yozilmagan. Endi shu qolyapti, nomerga telefon qilib, badrovni ma'lumotlarini olib, talashib, tortishib, to'dasini qilib 9000 dan pastroqda ham olish qolyapti, xolos azizlar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Cobalt avtomashinasi. Endi bu arzon Cobalt minaman deganlar uchun azizlar, birinchi pozitsiya 2014-yilda ishlab chiqarilgan, sakadiskalar qo'yib berilgan mashinaga 350 ming km yurgan mashina. Endi rosa yurib olgan ekan deyishingiz mumkin, uning narxi 6000 dollar narx so'ralyapti. Bu 6000 dollarga to'g'risi 250 ming yurgan Nexia olishingiz ham mumkin. Shuning uchun bu variant yomon variant emas, xudo xohlasa bir egalari bilan bog'lanib, to'liq ma'lumotlarni olib sotib olishlar ham mumkin azizlar. Avtomashinaga gaz o'rnatilgan. Gazi bor mashinani. Xo'p, mana bu ham rosa bir cho'ntak bob, hamyon bob mashina azizlar, mana 2020-yilda ishlab chiqarilgan, salondan arzon avtomashina. Yurgani 60 km yurgan xolos, salondan uyga kelib olgan bo'ldi, boshqa hech qayerga bormagan avtomashina.
Narxi 8400 dollar narx so'ralyapti. Gaz o'rnatilmagan endi. Salom holatda, lekin buni telefon nomerlar rossiyski, Telegram, Imo, WhatsAppdan bog'lanib gaplashish mumkin bemalol. Narx oxirgi narxi deyilyapti. Talash tortishga hojat yo'q deyilgan endi. Ana o'sha gap, yana o'sha o'zimizga. Bir chekidan talash voralanaveradi. Buni xijolatchilik yo'q. Hop, keyingisi 2017. Bu ham o'ziga yarasha hamyon bu. 2017-yil ishlab chiqarilgan, 100 000 km yurgan. Hop. Gaz o'rnatilmagan deyapti mashinaga. Endi 100 000 gazsiz qanday yurishdi ekan, xudo biladi uni. Hop, bitta Namangandan aralashib qo'ygan ochig'ini aytay. Namanganning mashinasi, endi Farg'onada bo'ldim. Shunga narxi yaxshiligi uchun oldim. 7000 dollar kami bor buni. Behizalat telefonini kamini gaplashdim. Yo'z-moz navrotlar bor, chexol polilar qilingan. Rul qo'yilgan, richay qo'yilgan avtomashinaga majburiy chay, tablolarda hozirroq. Naqasi bu? Xo'p, azla davom etsa davom etamiz. Nexia 2 avtomashinasi navbatdagi 2015-yil ishlab chiqarilgan 6500 dollar narx so'ralyapti. 78 000 km yurgan ekan avtomashina GSVZ'da. Buni endi yurgani hozirroq bo'lgani uchun qo'ydim. Endi 6500 dollar Nexia muxlislari uchun menimcha to'g'ri kelaveradi. Bir qancha ma'lumot berilgan avtomashina signalizatsiyasi bor. Shiroki balon qo'yilgan, taksiga chiqmagan, metan yustali. O'ng orqa qanotda petnosi bor ekan avtomashinani. Qolgan joylar toza ekan. To'liq ma'lumotini ekrandagi raqamlardan olib, savdolash, sotib olishlar mumkin azizlar. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Spark avtomashinasi. Birinchi paysi Euro 2015-yil avtomat korobka. Avtomat korobka muxlislari uchun bu. Xo'p, gaz o'rnatilgan avtomashinaga yurgani 83 000 km yurgan avtomashinani. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6000 dollar narx so'ralyapti azizlar. Mana avtomat korobkani richayini ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, endi egalari bilan o'sha bog'lanib, ya'ni o'sha gaplar talash tortish behijolat sotib olishlaringiz mumkin akalar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz Tikyo narxida Matiz 5 avtomashinasi. Endi Tikyo'dan Tikyo narxida emas u. Mashina qilibchi hazillashib turamiz-da. Xo'p. 2010-yil ishlab chiqarilgan akalar. 2013-yil 255 000 km masofa bosib o'tgan avtomobil. Gaz o'rnatilmagan deyilyapti. To'g'risi hafta e'londa naqasini to'ldirishda odamlar bilmayapti shekilli, bilmayman. Ya'ni 255 000 benzinda yurib olish oson narsa emas akalar. Shuning uchun gaz o'rnatilgan bo'lishi ham mumkin. To'liq ma'lumotini ekrandagi nomerlardan olasizlar. Narxi uji chiqdi. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Matiz avtomashinasi. Bu MX pozitsiyada. Yevro variant, Yevroga chiqqan ekan. Bu ham 2015-yil ishlab chiqarilgan. 114 000 km yurgan bunisi. Bu ham benzinda berilyapti. Narxi 4500 dollar narx so'ralyapti ekan. Xo'p, holati yaxshi deyapti. Nima bo'lsa, narxini kelishsa bo'ladi. 4500 dollardan ozroq tushib beramiz. 642 56 56 telefon qilaveringlar, kamini qilib beramiz. Tishyapti akalarimiz. Xo'p, sizlarga oxirgi bo'lib ko'rsatib o'tayotgan avtomashina bu Damas. Ko'ragan bu narsalarimiz uchun Damas avtomashinasi akalar, bu 2013-yil ishlab chiqarilgan, 270 000 km yurib olgan. Avtomashina mashina tana holatda bir tomonda 20% kraska bo'ladi, petnolari deyishibdi, bilmadim endi 20% petno bo'lganda ham o'zi bir tomon kraska bo'lib qoladi-ku. Xo'p, shunaqa ekan 5600 dollar narx so'ralyapti. Endi hamyon bo'lib so'raganlar uchun chiqardim buni akalar, to'g'risi. Endi misol 2015 bo'lsa ham 7000 yonib elga borib qolyapti. Shuning uchun endi uni chiqargani xijolat bo'lyapti o'zim.
Şunun için ben şimdi bir körü ile ekledim. Bugün video rolümüz avtomobillerde şulardan ibaret idi. Kes kes qaraydigan biznes haqida video rolimizni o'tkazib yubormaysizlar, umiddaman. Bu video haqida fikr va mulohazalarni izohlarda qoldirasizlar, umiddaman. Yana kimga qanday mashina zarur bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentariyaga o'tib yozib bering. Biz uni keyingi video rolimizda sizlarga e'tiborlaringizga havola etishga va'da beramiz va sizlarga eng yaxshi tilaklarimiz, sog'lik, tinchlik, xotirjamlik sizlarni hech qachon tark etmasin, aziz do'stlar. Omon bo'linglar.